Gulday yoshligini 16 yil davomida o'z farzandiga baxsh etayotgan ushbu mushtipar muslima ona siz azizlarning yordamingizga juda ham muhtoj. O'g'lining sog'ligiga ketadigan dori-darmonlar va uyning kreditlari onaxonning o'zini sog'ligini o'ylashga yo'l qo'ymaydi. Bu holat bo'yicha qizidan batafsil eshitamiz. Tuzalib ketsinlar. Ilohim bizdan qaytmasa Allohdan qaytsin. 2 nafar o'g'lim bor. Inshaalloh meni o'g'lim ham mana shunaqa kasallarga ilohim hech kim kasal bo'lmasin. Qiynalganlarga, uysizlarga uy berib, boshqa qilib shunaqa yordam berib yuradigan bolalar bo'lishadi. Inshaalloh Alloh nasib qilsin. 5 ming, 10 ming so'm ham bir oilani hayotini o'zgartirib yuborishi mumkin. Siz azizlardan iltimos qilamiz. Ushbu videoga befarq bo'lmasdan imkoniyat darajasida yordam qiling va yaxshi insonlarga, saxovatli insonlarga yuboring. Kommentariyalarda saxovatli insonlarni belgilab yordam berishingizni iltimos qilamiz azizlar. Barchangizni Alloh taolo rozi bo'lsin. Siz albatta yaxshi insonsiz. Gapirishmas. Onamga ancha pul ketib qoldi, mablag' ketyapti. Allohga shukr. Tanijonimiz sog', mayli, pul topiladi, lekin kredit uyda o'tiramiz. Kreditlarni ham to'lamay qoldik. Banklardan ham qarzga kirib ketdik. Atrofdan, aptekalardan, hamma joydan qarz bo'lib ketdik. Onam sog'ligini asrab qolish uchun kimdan bo'lsa qarz ko'tarib o'rganman. Iltimos shunga yordam beringlar. Qarzlarim ham o'z yo'ligadir balkim. Lekin onamning sog'ligiga yordam beringlar, iltimos. Onam tuzalib ketsinlar. Onamdan boshqa hech kimim yo'q. Ihsonning mukofoti ihson. Azizlar, ushbu videoni keng tarqalishida yordam beringlar. Zero sababchi qilganman baravar deydi. Rahmat hammaga.